Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga yurak haqidagi qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Organizm motori bo'lmish yurak Platon ixtiroslar makon deb ataydi. Haqiqatan ham kishi sevganda yoki qayg'urganda uning yuragi tez-tez ura boshlaydi. Aql mahsuli bo'lmish fikrlash esa inson miyasida paydo bo'ladi. Homila 4 haftalik bo'lganda uning yuragi urishni boshlaydi. Ona qornidagi bolaning yurak qisqarish jarayoni katta odamnikidan taxminan 2 barobar tez. Bu daqiqasiga 140 marta yurak urishiga teng. Yangi tug'ilgan bolada qon aylanishi bir piyola qon miqdoricha keladi. Yurak 75 trillion hujayradan iborat organizmni qon bilan ta'minlaydi. Faqat ko'z ustki pardalarigina bundan mustasno. Mashina 32 km masofani bosib o'tish uchun qancha energiya sarflasa, yurak ham organizm uchun har kuni shuncha energiya sarflaydi. Yurakning butun hayot davomida ishlab chiqargan energiyasi oyga borib kelishga yetadi. Ayol yuragi erkaknikiga nisbatan tezroq uradi. Erkak yuragi taxminan daqiqasiga 70 marta, ayol yuragi esa 78 marta uradi. Katta yoshdagi inson yuragi daqiqasiga 62 ta, kuniga 100 ming ta, yiliga 3 million 600 ming ta va butun hayot davomida 2,5 milliard marta uradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.